Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan bir kanalni ko'ramiz. U kanalga obuna bo'linglar. Game PGT deb yozsangiz chiqadi mana. Mana shunga kirasizlar. Va mana shu TR Gamer OZB degan kanal chiqadi. Mana shu kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz yaxshi bo'lar edi. Bu kanal har kuni ikkita yoki bitta video chiqaradi Minecraft yo'nalishida va yana har xil yo'nalishlarda mana. Masalan, bironta shortsini ko'raylik. Mana bu endi chiqaribdi. BMW fanatlari. Mana ko'rganingizdek, u kanal juda yaxshi videolar chiqaradi. Har kuni bitta yoki ikkita video chiqaradi. Tezroq 50 ta qilishimiz kerak mana shu kanalni. Barchaga rahmat obuna bo'lganlarga. Buni qayerdan topaman desanglar, meni kanalimga kirsangiz, postlardan axtarsangiz mana shu kanal turibdi. Mana shu ссылкадан o'tsangiz bo'ladi. Mana yokida qidiruvga yozsangiz ham chiqadi. Game PGT deb, TR Gamer o'zi deb chiqadi. Hammaga rahmat obuna bo'lganlarga.